Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlarga saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish davrida jamoat tartibini ta'minlash mavzusi bo'yicha ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilamiz. Endi saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish davrida jamoat tartibini ta'minlash asosiy ustuvor muhim vazifalardan sanaladi. Nima uchun? Chunki saylovga kelgan saylovni tashkilotchilari, saylov jarayonining barcha ishtirokchilarini xavfsizligini ta'minlash ularni sog'-salomat mana shu jarayonda ishtirok etishini ta'minlashni o'zi ham ularni konstitutsiyaviy vakolatlarini huquqlarini amalga oshirishda muhim sanalishi bu barchamizga ayon. Endi saylovga tayyorgarlik ko'rishda bu albatta uni o'tkazishda jamoat tartibini ta'minlash. Avvalambor jamoat tartibi degan tushunchaga e'tiboringizni qaratib o'tmoqchimiz. Jamoat tartibi nima? Jamoat tartibi fuqarolarning sog'ligi, ularning xavfsizligi, jamoat xavfsizligini ta'minlash. Shuningdek, fuqarolarning huquqlari, erkinliklari, konstitutsiyaviy huquq erkinliklarini amalga oshirish, korxona, tashkilot, muassasalarning shar'iy obro'sini umumbashariy qadriyatlar asosida ta'minlash va mazkur masalalarni hammasini mana shu ijtimoiy hamda huquqiy me'yorlar asosida amalga oshirish bu jamoat tartibini ta'minlash tushunchasining mazmun mohiyatini anglatadi. Endi o'z-o'zidan ma'lum bo'ladiki, bu jamoat tartibini saqlash nima? Jamoat tartibini saqlash bu iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy va huquqiy omillar bilan muhofaza qilinadigan sohalarga bo'ladigan har qanday tajovuzni oldini olish bu jamoat tartibini saqlash deb ataladi. Ana shuning uchun ham saylov jarayonida jamoat tartibini saqlash masalasi muhim ustuvor vazifa sanaladi. Endi saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish davrida mazkur masalaga jamoat tartibini ta'minlashga kimlar mas'ul degan savol tug'iladi. Bu o'rinda albatta biz aytishimiz kerakki, barcha huquqni muhofaza qiluvchi organlar bu jarayonda mas'ul sanaladi. Misol uchun davlat xavfsizlik xizmati, olaylikki prokuratura organlari, sud organlari, favqulodda vaziyatlar vazirligi, ichki ishlar idoralari, milliy gvardiya organlari bularni hammasi jamoat tartibini ta'minlashga bevosita mas'ul. Lekin o'zlarini konstitutsiyaviy vakolatlaridan kelib chiqqan holda O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksi asosida saylov kampaniyasi e'lon qilingandan boshlab to saylovni natijalari ovoz berish natijalari e'lon qilinganiga qadar ikkita bevosita mas'ul organ borki, bu ichki ishlar idoralari bilan Milliy gvardiya organi aynan mana shu jarayonda bevosita jamoat tartibini saqlashga mas'ul qilingan organlar hisoblanadi. Nimaga deganda biz yuqorida aytib o'tdik, O'zbekiston Respublikasini ichki ishlar idoralari to'g'risidagi 2016-yil 16-sentyabrdagi qonuni, Milliy gvardiya to'g'risidagi 2020-yil 18-noyabrdagi qonuni, bu ularga qonun bilan berilgan ularning vakolatlari jamoat tartibini ta'minlash, saqlash, patrul post xizmatlarini tashkil etish, fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash, profilaktika ishlarini amalga oshirish, alohida toifalangan maxsus obyektlarni qo'riqlash masalalari ichki ishlar idoralari bilan Milliy gvardiya organining bevosita vakolatlariga kiradi. Bu yuqorida aytganimizdek ikkala qonunda ham konstitutsiya asosida mustahkamlab qo'yilgani uchun ham saylov jarayoni, ya'ni saylovga tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish davrida jamoat tartibini ta'minlash aynan mazkur ikkala organ zimmasiga yuklatiladi. Endi buni asosiy huquqiy masalalari, siz e'tibor berishingiz kerak bo'ladigan masala, huquqiy asoslari nimalarda ko'rinadi? Bu O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasida. Agar konstitutsiyamizning 2-moddasida ko'rsanglar, shunaqa konstitutsiyaviy norma o'rnatilganki, davlat organlari, davlat xalq irodasini ifoda etib, uni manfaatlariga xizmat qiladi. Ya'ni davlat organlari mansabdor shaxslarning jamiyat va xalq oldida mas'ulligi belgilab qo'yilgan. Bu bevosita biz aytayotgan jamoat tartibini ta'minlashning konstitutsiyaviy asosi hisoblanadi. Yana shuningdek O'zbekiston Respublikasining qonun hujjatlari, mana yuqorida aytib o'tdik, O'zbekiston Respublikasining ichki ishlar idoralari to'g'risidagi, Milliy gvardiya to'g'risidagi yoki jinoyatlarni profilaktikasi to'g'risidagi qonunlar, shuningdek O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksini normalari ham mana shu biz aytayotgan saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish davrida jamoat tartibini ta'minlashning huquqiy qonuniy asoslari sanaladi. Yana bir qonun osti normativ huquqiy asosi borki, bu jamoat tartibini ta'minlashning. Bu O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasining 2021-yil 14-apreldagi qarori bilan tasdiqlangan
O'zbekiston Respublikasi Prezidenti saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazishda mas'ul bo'lgan uchastka saylov komissiyalari va okrug saylov komissiyalarini tashkil etish tartibi to'g'risidagi nizomlarda ham bu o'zini ifodasini topganligini nazardan qochirmasligimiz kerak. Endi biz saylovga tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish davrida jamoat tartibini ta'minlash vazifalarini nimalardan iboratligini ko'rib chiqishimiz kerak. Bu o'rinda jamoat tartibini ta'minlashning 5 ta asosiy vazifasi borki, bu sizlar uchun ham muhim sanaladi. Men o'ylaymanki, buni har birimiz yaxshi anglab olishimiz kerak. Birinchi vazifasi bu saylov mazkur jamoat tartibiga mas'ul qilingan milliy ichki ishlar idoralari bilan organlari bilan Milliy gvardiya saylov komissiyalarini tadbirlarda, ya'ni saylov komissiyalarini barcha saylovga bag'ishlangan tadbirlardagi xavfsizlik choralarini ko'rish vazifasi. Ya'ni degani bu ikkala organ bevosita saylov komissiyalari, olaylik uchastka saylov komissiyalari, okrug saylov komissiyalari, markaziy saylov komissiyalarining saylov jarayoni bilan bog'liq barcha tadbirlarni o'tkazishda ularning xavfsizligini ta'minlash ularning birinchi vazifasi bo'ladi. Mazkur jarayon asosiy vazifa sanaladi. Ikkinchi vazifasi bu binolarni qo'riqlaydi, yong'in xavfsizligini ta'minlash masalasi. Ya'ni olaylikki, binolarni xavfsizligini ta'minlash, saylov jarayonlarini to'liq nima deydi? Har turli ko'ngilsiz hodisalardan, masalan, yong'in holatlarini oldini olish ham mazkur ikkala organning bir muhim vazifasi sanalar ekan. Uchinchi vazifasi bu uchastka saylov komissiyalari agar yangi tashkil etilgan bo'lsa, ularga muhr berish masalasiga ruxsat berish ham bu ichki ishlar organlarining vakolatidagi masala. Mana shu masalalarga ruxsat berish vakolati ham bu asosiy vazifalardan sanaladi. Uchinchi vazifasi mazkur organlarning. To'rtinchi yana bir muhim vazifa borki, bu saylov byulletenlarini Markaziy saylov komissiyasidan okrug saylov komissiyalariga, okrug saylov komissiyalaridan uchastka saylov komissiyalariga saylov byulletenlarini xavfsiz tarzda belgilangan tartibda yetkazilib berish ta'minlash masalasi ham asosiy vazifasi, to'rtinchi vazifasi sanaladi. Va nihoyat oxirgi masalasi bu shundan iboratki, yana ovoz berish natijalari to'g'risidagi bayonnomalarni to'ldirilgandan keyin, u ovoz berish natijalari yakunlangandan keyin mazkur bayonnomalarni bevosita yoki okrug saylov komissiyalariga, uchastka saylov komissiyalaridan okrug saylov komissiyalari, okrug saylov komissiyalaridan markaziy saylov komissiyalariga belgilangan tartibda yetkazib berish masalasi ham asosiy bularni vazifalardan sanalar ekan. Mana shu asosiy 5 ta vazifa biz o'ylaymizki, jamoatchilik tartibini ta'minlashga mas'ul organlarning ustuvor vazifalari sanaladi. Bizlar aytishimiz kerakki, saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish davrida jamoat tartibini ta'minlashning mexanizmi bor. 14 ta banddan iborat o'zini ifodasini topgan. Shuning uchun bularga ham qisqacha to'xtalib o'tamiz. Avvalambor mexanizm nima? Mexanizm bu sizlarga sodda tilda tushuntirishga harakat qilamiz. Bu huquqiy mexanizm deganda bizlar muayyan huquqiy maqsadni, tartibni, intizomni, jarayonni, masalan, saylov jarayonini amalga oshirish uchun xavfsiz tartibda jamoat tartibini ta'minlashga rioya qilgan holda amalga oshirilishi bu huquqiy mexanizm deyiladi. Bu huquqiy mexanizmni faqatgina ichki ishlar organlari bilan Milliy gvardiya emas, bularni saylov komissiyalari, bularni saylov jarayonini yana boshqa huquqiy muhofaza qiluvchi organlar, turli nima deydi, bunga mas'ul qilingan saylov tashkilotchilari bilan hamkorlikda amalga oshirilishi bu huquqiy mexanizmni mohiyatini, mazmunini tushunishimiz kerak. Mana shu huquqiy mexanizmni birinchi mexanizmi nima bu? Jamoat tartibini saqlashda uchastka saylov komissiyalarini to'liq ichki ishlar organlari bilan Milliy gvardiya bu ular bilan hamkorlikda bo'ladi. Ya'ni ular to'g'risida masalan olaylik uchastka saylov komissiyasini a'zolari, ularni rahbariyatini to'liq kontingentini o'zida olib, bular bundan xabardor bo'lish kerak. Xohlagan paytda bog'lanishi bu birinchi mexanizm sanaladi. Shuning uchun mana shunday qilib mexanizmlar bu e'tiborga oladigan bo'lsak, bizda 14 ta mexanizm o'zini ifodasini topgan. Bu yerda uchastka saylov komissiyalari, okrug saylov komissiyalari, olaylikki boshqa jamoat tartibini ta'minlashga mas'ul bo'lgan, misol uchun mana saylov jarayonidagi telefon aloqa xizmati aloqa vazirligi bilan, favqulodda vaziyatlar vazirligi bilan ham bu ikkala organ
jamoat tartibini ta'minlashda bevosita hamkorlik qilish kerak. Ana shuning uchun buni bu mexanizmni 14 ta banddan iborat mexanizm sizlarga bu albatta taqdim etilgan taqdimot shaklida, ma'ruza shaklida bu bilan tanishib qo'yishlaringiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi sizlarni e'tiboringizga havola etadigan bir narsa bo'ladiki, huquqni muhofaza qiluvchi organ, ya'ni bu ikkala jamoat tartibini mas'ul qilishga organ, ichki ishlar organlari bilan milliy gvardiyani xodimlari ovoz berish binosida saylov kuni ularni bo'lishi mumkin emas ichkarida. Ular albatta ovoz berish xonasidan tashqarida uchastka saylov komissiyasi mazkur organning vakillariga ikkalasiga ham belgilangan tartibda sharoit beradi. Bular tashqarida o'zini xizmat vakolatini amalga oshiriladi. Agar ichkarida biror bir huquq buzarlik deymiz, biror bir nima deydi? Huquq buzarlik holati, jinoyat alomatlari sodir bo'ladigan bo'lsa, ularni uchastka saylov komissiyasi raisi darhol ularni xizmat vakolatidan kelib chiqib ularni chaqirib ichkariga taklif etadi va bular mazkur holatni, huquq buzarlikni, nojoiz xatti-harakatlarni oldini olib, xizmat vazifasini bajargandan keyin yana tashqariga borib o'zini xizmat jarayonini davom ettiradi. Endi agar biror bir korxol sodir bo'ladigan bo'lsa, olaylikki, mazkur ikkala organni jamoat tartibiga mas'ul organlarni biror bir jinoyat holati sodir etsa, biror bir favqulodda holat sodir etiladigan bo'lsa, bunday holatda bu ikki organ dastlab o'zini navbatchilik qismiga va shuningdek o'zini rahbariyatiga xabar beradi va shu jarayonni o'zida bular chetda qarab turmasdan, ularning kelishini kutmasdan bular o'sha jinoyatni yoki o'sha xavfsizlik masalasini oldini olish chorasini ko'rib turadi va men o'ylaymanki, bunga ular bevosita mas'ul. Misol uchun jinoyat sodir etildi o'sha saylov uchastkasining hududida, tashqarida bo'ladi. Mana shunda xabar bergandan keyin belgilangan tartibda navbatchilik qismi yetib kelguncha bu tegishli profilaktik tushuntirish ishlarini olib borishga bu ikkala organning xodimi mas'ul sanaladi. Mana shuni ham nazardan qochirmasdikki, bular eng nima deydi, saylovni jarayonini mana aytamizki, qanaqa holat bo'ladigan bo'lsa, bularga mas'uliyat yuklanadi. Ichki ishlar bilan Milliy gvardiya xodimlari har ikkalasi saylov kuni o'zini belgilangan tartibda xushmuomila, odob bilan tutishga majburlar. Bular qonun bularni zimmasiga mana shu masalani yuklaydi. Misol uchun deysiz, bularga kelib saylovchilarni keksa yoshlilarimi, misol uchun tushunmaydigan saylovchilarni bo'lishi mumkin, e'tiborga muhtoj kelib takror savol bergan taqdirda ham bular xushmuomalalik bilan qonunda belgilangan tartibda javobni berish kerak. Yana bir jihati borki, siz bilan biz e'tibor qiladigan ichki ishlarni ham, Milliy gvardiya xodimlarini ham aksariyati bu yuristlar. Har ikkalasini oliy o'quv yurtlari bor. Ichki ishlar akademiyasi yoki Milliy gvardiyani hozir jamoat tartibini saqlash universiteti, buni eski nomi oliy harbiy texnika instituti. Mana shu yerni bitirganlar bo'ladi-da, ularning aksariyati yuridik ma'lumot bor. Lekin ikkalasi ham saylovchilarga yuridik xizmat ko'rsatishga bular vakolatli emas. Buni yoddan chiqarmasligimiz kerak. Bu qonunda bevosita saylov kodeksida yuqorida aytgan nizomlarda belgilab qo'yilgan. Ikkalasiga ham kelib so'raydigan bo'lsa, bular uchastka saylov komissiyasi a'zolariga ularni yo'llashi, ularga xizmat ko'rsatishi mumkin emas. Agar biror bir korxol sodir etiladigan bo'lsa, huquq buzarliklar, jinoyat sodir etiladigan bo'lsa, bular kimgadir murojaat qiladigan bo'lsa, saylov jarayoni tashkilotchilariga, ishtirokchilariga, saylovchilariga albatta o'rtoq saylovchi yoki uni familiyasini biladigan bo'lsa familiyasi bilan, agar mabodaki uni harbiy bo'ladigan bo'lsa, huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimi bo'lib uni tegishli unvoni bilan murojaat qiladi. Ortiqcha murojaat qilmaydi va ularni to'xtatish sabablarini bulardan bizga tushuntiradi. Uzr, o'rtoq saylovchi, biz sizni mana shu yerda mana shu masala bilan to'xtatishga majburmiz. Agar saylovchilar bu yerda bu ikkala organning, ichki ishlar va Milliy gvardiya xodimlarining kimligini so'rasa, ular darhol o'zlarini xizmat guvohnomasini ko'rsatib, o'zlarini tanishtirishlari kerak. Va undan keyingina bu holatda ular profilaktik ishlarini amalga oshirishga vakolatli sanaladi. Buni yoddan chiqarmasligimiz kerak bo'ladi. Endi shuningdek, Milliy gvardiya va ichki ishlar organi xodimlari faqatgina bizni milliy qonunchiligimizga amal qilmaydi. Saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish davrida jamoat tartibini ta'minlashda xalqaro umum etilgan huquq normalarini prinsiplari bor, umum e'tirof etilgan normalar. Mana shularga ham amal qiladi. Bular o'sha prinsiplar demokratik saylovlar uchun qulay sharoitlar yaratib berishga, betaraflik va aralashmaslik prinsipiga rioya qilishga, saylov jarayonini ishtirokchilari, tashkilotchilarining bir xil munosabatda bo'lish va diskriminatsiya holatlariga yo'l qo'ymaslik holatlariga rioya qilishga,
qonun ustuvorligi va proporsionallik, ya'ni bu saylov jarayonida hammani tengligiga, umumiyligiga rioya qilishga, mana shunga rioya qilishga yoki saylovda jarayonida shaffoflikning ta'minlanishida bular vijdonan o'z xizmat vazifasini bajarishga yoki hisobdorligini, bular nima deydi, jamoat tartibini, xavfsizlikni ta'minlashda bularning asosiy vazifasi mana shu yerda fidoilik bilan xizmat qilib, obyektiv, xolis qonunlarda ustuvor bo'lishiga erishishda mas'ul sanaladi-da. Oxirgi bitta yana prinsip bor-ku, bu jamoatchilikning ishonchini qozonish kerak. Jamoatchilik bu ikkala organ xodimlariga ishonadi va ulardan xizmat vazifasi shaffof tarzda erkin amalga oshirilishini ham nazardan qochirmaslik kerak. Mana shunday holat yuz beradiki, saylov uchastkasi binosida ovoz berish jarayonida agar portlovchi modda haqida bir xabar kelib tushadigan va shunaqa holat yuzaga keladigan bo'lsa, bu o'rinda uchastka saylov komissiyasini raisi darhol ichki ishlar va milliy gvardiyani organini tegishli o'zi bilan bog'langan organlari navbatchilik qismi va rahbariyatiga bu haqida xabar beradi, keyin okrug saylov komissiyasiga xabar beradi va o'zini o'sha har bir soatda nima deydi, o'qa okrug saylov komissiyasiga ma'lum taqdimot berib turgani, ma'lumot berib turishda bu safar mana shunday holat sodir bo'lganligini aytadi va atrofidagi saylov jarayonini tashkilotchilari, o'zini uchastka saylov komissiyasi a'zolari, kuzatuvchilar, saylovchilarga bu haqida xabar berib, darhol binodan odamlarni evakuatsiya qilish masalasini ko'radi. Milliy gvardiya va ichki ishlar idoralarining xodimlari esa saylovni muayyan qismi bo'lib o'tgan bizda. Mana saylov byulletenlari tashlangan, siyosiy partiyalarning tegishli saylov varaqalari bo'ladi. Navbatdan oldin, muddatdan oldin ovoz berish masalalari bo'ladi. Joyida turib ovoz berishni saylov byulletenlari bularni ikkalasi xavfsiz ta'minlanishiga bu paytda mas'ul sanaladi. Bu holatni ham yoddan chiqarmasligimiz kerak. Endi eng asosiy masala bu yerda jamoat tartibini ta'minlash masalasida ichki ishlar va milliy gvardiya xodimlarining asosiy ularga taqiqlanadigan masalalar bor-da. Bular birinchi o'rinda saylov jarayoni ishtirokchilariga ta'sir qilishga bularning mutlaqo vakolati yo'q, buni qonun taqiqlaydi. Saylovchilarning saylov kabinasida yashirin ovoz berish jarayonida ishtirok etishga ham bularga taqiqlanadi. Yoki bular o'z xizmat vazifasini bajarayotganda saylov kuni ma'lumot axborotlarini tarqatish ham bularga nisbatan taqiqlanadi. Bu ikkala organ xodimlari o'zini vakolatiga kirmaydigan masalalarni amalga oshirishi so'zsiz taqiqlanadi va oxirgi yana taqiqlanadigan bir masala, uchastka saylov komissiyasi a'zolarining saylov jarayoni tugab ovozlarini sanab chiqish va nima deydi, saylov natijalarini bayonnomalarini tuzayotgan paytda bu ikkala organ xodimlari ularga biror bir ta'sir ko'rsatish, aralashishga haqli emasligini ham yoddan chiqarmasligimiz kerak. Ana shu nuqtai nazardan kelib chiqib, saylovga jarayoniga tayyorgarlik ko'rishuvini o'tkazish davrida bu xavfsizlik masalasi, jamoat tartibini ta'minlash masalasi ya deyarli hammamiz mas'ul ekanligimizni nazardan qochirmasligimiz kerak. E'tiborlaringiz uchun rahmat.